Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Hayot tilim YouTube kanaliga xush keldingiz. Biz oldingi, ya'ni tunji qatimliq tonishtirish xarakteridagi videolarimizda ingliz tilidagi harflar va ular anglatadigan tovushlar haqida kichikgina tushuncha berib o'tgan edik. Bugungi videolarimizda shu haqda biroz chuqurroq ma'lumot bermoqchimiz. Men Abubakr ma'lum bo'laman. Biladiganlarimni siz bilan o'rtoqlashish sharafiga ega bo'lganimdan intayin xursandman. Undaqda o'z gapimizga kelaylik. Xuddi sizga ma'lum bo'lgandek, ingliz tilida jami 26 harf bor bo'lib, ularni bir qatim takrorlab o'tsak, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Xo'sh, bu 26 harfning o'qilishini mushundoq o'qildikan deb bilib olsak yetarlikmi? Yo'q, hargiz undoq emas. Bular qo'shib yana shu harflarning so'z ichida kelganda anglatadigan ahanglarini, ya'ni tovushlarini bilishimiz kerak. Tumanda bir qancha amaliy misol olaylik. A harfi. Siz uning A deb atildigan harf ekanligini bilasiz, shundaqmi? Lekin shu A deb atildigan harfning o'xshamagan so'zlarda o'xshamagan ahanglarni anglatadiganligini xabaringiz bormi? Buni to'rt so'z qarab baqaylik. Apple, axe, ant, alligator. Bundoq diqqat qilgan bo'lsangiz, bu to'rt so'zda A harfi o'xshashlar A degan ahanglarni anglatadi. Yana bir qatim takrorlay, ya? Apple, axe, ant, alligator. Bu gapdan qaraganda bu ARP yana boshqa so'zlarga kelib qolsa, boshqa ahanglarni anglatadigan o'xshamaydi degan savol paydo bo'ladi kallamizda, shundaqmi? Naqa shundoq. Tumandagi 3 so'zningki o'qilishi qaraylik, ya? April, about, all. Chuqur diqqat qildingiz, April degan so'zda ARP A deb o'qiladi. Yana bir qatim takrorlay. April. About degan so'zda ash o'xshash ARP I degan ahona o'tadi. Yana bir qatim takrorlay, ya? About. All degan so'z qarsangiz, ash o'xshash ARP O. Yana bizdagi O harfi, ya'ni o'g'oq tikildigan o'g'oq yoki oy tikildigan o harfini anglatadi. Ha, tovushini anglatadi. Bu AA davomi boshqa harflarga qarab baqaylimi? C harfini misolga olsak, cat degan so'zda C harfi k, ya'ni bizdagi k o'xshaydigan ahona anglatadi, shundaqmi? City degan so'z qarsak, ash o'xshash C harfi s, ya'ni bizdagi C o'xshaydigan ahana anglatadi, shundaqmi? Demak, cat degan so'zda CRP k degan ahana anglatsa, city degan so'zda o'xshash CRP s degan ahana anglatadi ekan. G harfi qarasak, gorilla degan so'zda g ahana anglatgan bo'lsa, general degan so'zda j ahana anglatadi. I harfini misolga olsak, sit degan so'zda qisqa i degan ahona anglatgan bo'lsa, bird degan so'zda i degan ahona anglatadi. Pipe degan so'zda bo'lsa, i degan ahona anglatadi. Shundaqmi? Umbrella degan so'z qaraylik. Umbrella qarasangiz, u harfi umbrella degan so'zda a ahona anglatgan bo'lsa, yana bir qatim o'qay, ya? Umbrella a degan ahona anglatgan bo'lsa, u harfi. Turtle degan so'z qarasangiz, ashu o'xshash u harfi i degan ahona anglatadi, shundaqmi? Demak, harflar o'xshamagan so'zlarga kelganda o'xshamagan ahonalarni anglatadi ingliz tilida. Voy voy, bu ajab bir murakkab tilmi nima? Eli undoq, eli bundoq o'qilg'icha ma harf degan adashlar. Ma bizning uyg'ur tilimizdagi a bo'lsa a, i bo'lsa i deb o'qilsa bo'lmamdi. Nima to'liq gap bu?
degan savollar paydo bo'ladi kallangizda, shundaqmi? Mana bu dal uyg'ur tili bilan ingliz tilining orasidagi o'qish jihatidagi farq. Lekin qo'rqib ketmang, bunday ahvol ingliz tilida ko'p emas. Buning dal bir nihoyat ilmiy qoidasi bor. Tafsilotini patarda boshlangan darslarimizdan ko'rasiz inshaalloh. Demak, ingliz tilida yaxshi bir asos tiklaymiz deganmiz. Mushu harf bilan tovushning o'tirsidagi mushu xil o'qilish munosabatini yaxshi egallab bilishimiz kerak. Shundoq bo'lganda, ya'ni shu tovush bilan harfning o'tirsidagi munosabatini yaxshi tushunib olganda, ya'ni qaysi harf qandoq yerda qandoq o'qildigan, qandoq ahangda, ya'ni qandoq tovushda o'qildiganligini bilib olsaqlar, ingliz tilining yerini o'rganib olgan bo'lamiz. Ma chaqchaq emas, chumi?